Mana shu yerda ko'rib turgan hamma jomadonlar mutlaqo bepul. Bunisi ham bepul, bunisi ham bepul. Mana shu yerda ko'rib turgan hammasi bepul. Nimaga bepul deyapman, do'stlar? Qaranglar, har bitta odamga bittadan jomadon bonus. Ayollarimizga пинетка bepul, erkaklarimizga ehrom, bo'yin yog'chalari mutlaqo bepul qo'shib beriladi. Ayollarimizga ro'mol, kamzulcha, sumkachalar har bitta odamga. Masalan, bitta erkak kishi, bitta ayol kishi deydigan bo'lsa, har bittasiga bittadan mana shu ko'rib turgan narsalarni bonus qilib beramiz. Faqat Toshloqdagi Yuksak Travel ofisimizda beramiz. Pastda kerakli ma'lumotlar uchun aloqaga chiqaverasizlar. 24-yanvarda reyslarimiz to'ldi, do'stlar. Undan tashqari 10-fevralga reysimiz bor, 24-fevralga reysimiz bor, keyin 10-martga reysimiz bor. Pastdagi nomerlarga bemalol telefon qilaverasizlar. Farg'onadan to'g'ridan to'g'ri Jiddaga uchasizlar. Madinada гостиница masofamiz 100 metr, Makkada 1,5 kilometr. Madinada 2 mahal milliy taom, Makkada 3 mahal milliy taom. Toif shahriga borib 2 marta umra qildiradi. Toif shahriga borib. Nimaga unaqa deydiganlar uchun, qaytishda Miqot shahriga olib keladilar, 2 marta umra qildiradi. Pastdagi nomerlarga bemalol telefon qilaverasizlar. Faqat Toshloqdagi ofisimizda beramiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.